Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari. Bugun mana razmeri katta, arzon, sifatli ish so'raganlari uchun, ho'p, 3 metr, 270, 240 razmerlarni обзор ini qilib beramiz. Xudo xohlasa, chiroyli tarzda hamma detallarga tushuntirib beramiz, inshaalloh. Ho'p, bularga keladigan bo'lsak, eniga keladigan bo'lsa, 270, balandligi 220 ga joyga tushadi. To'rtburchak мойка, сушилка ichida bo'ladi, do'stlar. Chekkalar резиновый plastmassa bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, orqalari kafel, российский столешница bo'ladi. Xuddi shu turishi 4 million so'mdan xarid qilishinglar mumkin. 100% laminatdan, 100% PX bo'ladi. Qo'lpislari ham, betligi ham. Ho'p, bularimizga keladigan bo'lsak, razmerlari 240 ga, balandligi 240 bo'ladi. Заводской столешница bo'ladi. Ichida сушилка, мойка lari bilan birga 240 ga 240, 4 million 200 ming so'mdan xarid qilishinglar mumkin, do'stlar. 3 metrliklarga keladigan bo'lsak, bu yerda 3 metrliklarimiz bor. Мойка, сушилка, gaza, вытяжка, hamma yo'g'i bilan birga ko'rishinglar mumkin. Xuddi shu turishi 100% российский laminatdan bo'lgan, qo'lpisi ham, fasad qismi ham, chekkalari резиновый plastmassa, yonida shkaflar bor, gaz ballonlarga bemalol qo'yib foydalansanglar bo'ladi. Xuddi shu turishini 3 metrlik variantini 6,5 million so'mga xarid qilishinglar mumkin. Ho'p, mana ko'rishinglar mumkin. Мойка si, ichida сушилка si bo'ladi. Gazi, вытяжка si komplekt. Shunday 3 metr joyimga shunday ovqatni qilib, tayyor qilib bir kunda yeyman degan odamlar uchun tayyor variant. Shunday gazni ulaydi, santexnikasini ulaydi, tayyor bo'ladi. Gazi, вытяжка si, духовка si tayyorlarga tushadi. Ho'p, bu yerda arzon ish so'raganlarga ham bor. 1,5 metr, 1,20, 240 простой ni so'raganlar uchun 2 million 600 ming so'mdan. 3 metrlikni расцветка lari bor. Ko'rishinglar mumkin. Bugun только arzon ish so'raganlar uchun mana 240 laminat variant. Buni bo'yi pakana variantlari xuddi shu turishini 5 million so'm kamini qilib beramiz. Assortimentlari bor. Mana yoqqan joyini tanlab olaverasizlar. 270, 2 metrli ishlarimiz 2 million 300 ming so'mdan xarid qilishinglar mumkin. Tayyor 2 metrli ishlarimiz bor. Pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.